Ha, qarang. Bolachalarni qarang. Hozir bilamiz. Sotilganmi yo'qmi? Mana to'qli qo'ylarga. Hammasi to'qli, hech qaysi bir tug'gan qo'ylar yo'q bu yoqda. Bo'g'ozmi? Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari. Sizlar Chorva olam kanalini tomosha qilyapsizlar. Hozirgi videomiz 12 dekabr sanasi bilan Qarshi, Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri Karvon mol bozoridan qo'y qo'zi narxlari bo'ladi. Videomiz birinchi qismi bo'ladi bu. Kanalda yangi mehmon bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Ekran pastida qizil подписаться tugmachasini bir marta bosib qo'ysangiz, kanalga obuna bo'lasiz va biz chiqarib borayotgan videolarni o'tkazmasdan tomosha qilib borasiz. Video oldidan like tugmachasini ayamasdan bosib qo'ying. Fikrlaringizni kommentariyada kutib qolaman. Bugun hafta kuniga yakshanba, 12 dekabr sanasi bilan biz videoni boshladik. Qani, ketdik. Ha, qo'zi qo'chqorcha bor ekan bu yoqda. Nechi pul aka? Savdo bo'lyapti hozir. 17 ga bermadingiz? 17 ga berilmagan ekan. 1 million 700 savdo bo'libdi, ertalab bermagan ekan. Mana bu yerda ikkita semiz semiz qo'chqorlar bor. Bu ham savdo bo'lyapti. Bular nechi pul deyapsiz aka? Assalomu alaykum. 3 million 6 million, ha? 3 million 6. Qo'zimi bular? Qo'zi qo'chqor. Qancha qildi bozor? Ikkalasiga 4 mi? Ikkalasiga 4 million so'ragan ekan bozor. Semiz ekan. Mana bu yerda qo'chqor bor, yana bitta boya savdo bo'layotgandi bu ham. Buni qanchaga bermadingiz aka? Assalomu alaykum. 23 so'rayapti aka. 23 23 so'ralgan, berilmagan. Aytilishi qancha ekan? 3 baho qo'yamiz. 3 million kam bor, 23 ga berilmagan. Boya videoni boshlashimdan oldin rosa savdo bo'ldi bu qo'chqorga. Ezma mana. Qarang, tamam. Yo'q. Bersam beraydim. Bermayman ham. Ezyapman. Ha, yiqilib qoldim. Zohid qanday? 21,5. Oldim. 20 ga oldingizmi? 21,5. 21,5 ga olingan ekan. Qo'chqorcha. Aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Bular nechi puldan ekan qo'zilar? 1,5 dan. Nechi pul qildi bozor? Bozor 223. Ikkalasini 23 so'ragan. Qo'chqor ikkalasi. Kattalarichi aka? Kattalar 3 milliondan. 3 milliondan baho qo'yilishi. Aka nechi pul? Nechi pul ekan sara? Bu nechi pul qildi buni? Mana shuni. Shuni bir joyga so'ra, so'ragan. Qancha uchovini bir joyga? Uchalasini bir joyga 7 million so'ralgan ekan. Ha, donaga so'ragan yo'q hech kim. Bir joyga so'ralgan. Uchtasi 7 million. Bu qo'chqor nechi pul bo'ldi aka? Assalomu alaykum. 3,5. 3,5 million. Bunisi 4. Bu 4 million. Bozor so'raganchi aka? Oz keldi endi so'ra. Hali savdo bo'lmadi. Bunga ham savdo bo'lmadi. Savdo bo'lmadimi bunga? Xo'p, bu ikkalasi ham bozor hali so'ragan yo'q ekan. 23 ga bo'ladi. Ha, narx Kamroq. 23 ga. Kamroq. 23 ga bermayapti endi. Mana. Taniganim uchun mana bolalar ana Aka, qo'chqor nechi pul ekan? Assalomu alaykum. 2,5 aka. 2,5 million. Qancha qildi bozor? Har xil qilishyapti 21. Eng baland 22, 21, 22 so'ragan ekan bozor. Men semiz ekan. Nimalari ham yaxshigina. Qo'zilar so'raylik. Qo'zi nechi pul deyapsiz? Assalomu alaykum. 1,5 million. 1,5 million. Qancha qildi bozor? Bir so'rab. Tep-tekisga bermadingiz. 1 millionga berilmagan ekan. Qo'chqorcha. Bu qo'zilar nechi pul deyapsiz? Aka, yaxshimisiz? 22dan. 2 million 200 dan. Bular qancha so'rab? Hozir ketdi. Savdo bo'lmabdi hali bularga. Mana. Nimanidir o'ylab turibdi bu. Nechi pul ekan qo'z qo'chqorlar bular? 3 million. Yaxshimisiz, charchash? 3 millionmi? Bu ham 3 million. Bozorchi? Bozor 42 so'ra aka. Bir joyga ikkalasini. Ikkalasini bir joyga 42 so'ragan ekan. 4 million 200 ming. Donaga ayirib olsalar 2 million 100 ming. Yaxshi so'rabdi-ku bozor. Ha? 42 so'ragan bo'lsa ikkalasi. Semiz ekan boshqa qo'chqorlarga nisbatan. Qo'yni ko'ryapti. Necha yosh ekan bu? Salom alaykum. Ya yoshini bilmadim lekin. Tug'ganmi o'zi? Nechta? Endi bugun yaqinda oldik. Ha, tug'gan qo'y ishqi. Ha, yoshini bilmaysiz. Narxichi? 2 million so'm. Bozor necha pul so'rayapti? 1,5 million so'radi. Bermadingiz, ha? 1,5 millionga berilmagan ekan. Sog'liq qo'y. Mana bu yerda qo'zichalar bor ekan. Juda ko'p ekan qo'z. Bular necha pul ekan aka? Assalomu alaykum. 3 milliondan. Bozor necha puldan so'ra? 2 million 100. Hop, bir xil so'ragan ekan bular. Televizordan chiqarmayapsiz-ku? Yo'q. Massaj ham qilamiz. Massaj olamiz deyman, qo'ylar. Ha, bu qo'ylar massaj bilan kelgan shu yerga. Qancha so'rayapti ekan bozor? So'rayapti. Qancha so'rayapti? Bu yoq tushirib olsin. Nima qilsam? Savdo bo'lyapti. Aka qancha bermayapsiz ikkalasini? 1 million 300 qilyapti. 1 million? 4 million? 4 million 300 qilyapti. 4 million 300 qilayotgan ekan. Yo'q aka. Bunda endi bunda 4 million 300 ga berilmayapti ikkita qo'zi qo'chqorlar mana. Kamerani ko'rsatishim bilan nariyoqqa qarab olyapti, so'ramay o'tib ketaveramiz mana. Qo'chqorlar qanchadan deyapsiz aka? Assalomu alaykum. Aka 4,5 milliondan. Yaxshimisiz? 4,5 milliondan, ha? Necha yosh bular? Bular yoshini bilmayman. Yoshidan xabaringiz yo'q, a? Bozor nechadan so'rayapti? Bozor 41 qildi aka. 4 million. 4 million 100 dan so'rayapti. Bir joyga qanchadan so'radi? Bir joyga shunday 4 million. Ha, bir joyga so'radi, ha? 4 million 100 dan so'ragan ekan. Hammasi semiz qo'chqorlar ekan. Bu qo'zi necha pul deyapsiz aka? Yaxshimisiz? 23 deyam. 23. Qancha qildi bozor? 17,5 qildi. 17,5. 1 million 750 ming. Qo'zi qo'chqorcha. 4 million 100 dan baho bergan bularga bozor. Bular sovliq ekan hammasi. Assalomu alaykum. Necha pul ekan? 3 million. 3 million. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Bular boqilganmi deyman, ha? Ha, bo'rlangan. Bo'rlangan sovliqlar hammasi. Bozor nechadan so'rayapti? Bozor buni hozir 2 million so'rayapti. Mana shuni o'zim. 2 million so'mga berilmayapti mana shu bo'rlangan ekan. Qolgani tushtirish yurganmi deyman. Ha, u dalani qo'ygan. Dalani qo'ylar. Bular qanchadan qilyapti? Qaysi? Mana Bular bunisi. 2,5dan deyapmiz endi. Mana bu yigit 18 dan so'rayapti. Ikkalasini ham. Ha, mana shu. O'zini ham oling deydi. 2,5 milliondan baho qo'yilishi 18 dan bozor so'rayapti. Necha yosh o'zi bular? Bular chori qo'y, panja chori qo'y. Panja chor qo'y ekan, ha. Ha, yigitni ham oling cho'ponli. Chiqasizmi? Ya nima chiqadi? Chiqaman desa qo'yaveraman. Hamma qochadi. O'shanga tegdi. Ya uyalyapti. Va qo'z qo'shqor nechi pul bo'ldi aka salom? Bozorchi. Ikkidan o'tdimi? 3 million kami bor. 2dan o'tgan ekan bozor so'ragan. Yo'q, sovliq qo'ylar hammasi. Qanchadan ekan aka? Salom alaykum. 2 million 200 dan bor. 2 million 200 dan. Bozor nima deyapti ekan aka bular? 18 dan. Bozor so'ragan 18. Tusoqmi, chormi bular? Bir tuqqan qo'ylar, hammasi tusoq ekan. Bozor 18 dan so'rabdi. Endi hammasini bir joyga so'ragan bo'lsa. Qilich. Qilich. Nima deydi? Gapir. Bu ona bola alohida siznikimi bu? Ha. Zo'rmisiz? Nechi pul ekan bu? 3,5. 3,5. Bozor qildimi? 2,5. Bozor 2,5 qilibdi. YouTube'ga chiqamiz aka bu. Ha, xudo xolasa. Ha. Qachon chiqadi? Bu qo'chqorchami? Erkak. Qo'chqorcha ekan bolasi. Nechinchisi o'zi? 2. Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi qo'chqorcha. Ha, bu yerda ko'pini qo'zilari ham bor ekan. Mana tug'ib tashlabdi o'zi. Qilich. Qo'sh. Ona bola qo'ylar nechi bilan ekan? 2,5. 2,5 bilan. Bozor qanchadan so'rayapti? Bozor 6 million 600 qilyapti. Uchalasiga 6 million 600. Mana kimdir bolasi qolib ketdi. O'shalar bo'lsin. Yetdimi? Va qo'zil qo'ylar oling bo'lmasa. Xo'p. Bu yoq endi qo'zilash davri qo'ylar hammasi ko'pini. Mana sovliqlar. Bu sovliqlar qancha ekan aka? Assalomu alaykum. 22 dan ekan. Tusoqmi, chorimi? Tusoq, chori, tusoq yo'q. Qancha qancha bo'lib pichon olaman. Mana shu 3 kallami? 3 ta kallani so'rayapman mana shuni. Savdo bo'lyapti hozir mana shu uchalasi. 5 millionmi uchalasiga? Uchalasiga 5 million so'rayapti, berilmayapti. Assalomu alaykum, hormang, yaxshimisiz? Nechi pul ekan narxi bular? 2 dan deyapti. 2 milliondan. Yoshichi? Hammasi. Bir tuqqan qo'ylar, tusoq qo'ylar. 2,5 dan kami bor. Bozor nima dedi? Bozor ham so'rayapti. 17,5, 18. 18 gacha chiqdi. 17,5, 18 so'ragan ekan bozor. Bu qaysindir bolalari bo'lsa kerak? 34 ta qo'y ekan. Tusoqmi, chorimi bu? Bitta balasi ham bor. Bari yosh bir tuqqan qo'yadi. Bari 2 tish, 4 tish qo'yadi. Tusoqda, ha? Tusoq chori qo'ymam deydi. Qani? Qani bolasi qaysidir? 2 tish. Mana bu qo'yda endi 2 tishda 4 tish qo'y. Mana bolasi bor. Ha, bolachasi. Qo'chqorchami? Qo'chqorcha. Bo'ldi, turaversin. Narxi qancha ekan endi? Hammasi tusoq ekan ko'pi. Hammasi deyarli. Bir joyga 2 million 200 dan deyapmiz. 2 million 200 dan kam bu. Chorva olami. Xudo xolasa, mana qarang. Ozodbekmi bu? Ha, Ozodbek ekan. Telefon qilsa, telefon orqali ham sotsa bo'ladimi, yo'qmi? Bo'ladi. Bozor qanchadan so'rab? Bozor har xil so'rayapti. Men qo'ydim. Mana shu ona bola o'zi 2,5 million so'rayapti. 2,5 ga bermayapsizmi? Bozor hamma taniydi. Qiziqdan ham klientlari bor. Ya bu bola mashhur bo'lib ketgan ekan, ha. Bemalol aka. Tusoqlar qanchadan so'rab? Hamma har xil. Endi berilmagan narxi shuncha 800 dan so'rayapti. Telefon qiladi-ku. Shuncha narxga bermaganman desa, shu narx so'ramaydida. 10 ta qo'yda 2 million so'm so'rab bermayapmiz. 10 tasini 2 milliondan. Ha, hammasini olsa beraverasizlar, a? Aytinglar, telefon nomer ayting bilan. 99lik 99lik 578 578 02 99. 02 99. Qayerdagi qo'ylar? Bu Yangi. Yangi Bog'. Mashhur ketdi hozir. Tusoq qo'ylar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar, o'rtoqlar. 2 million 200 dan kam bor, 2 million, 1 million 800 dan bu tarafdan ham so'rayotgan ekan. Bo'ldi, chiqdi aka bular hammasi. Boyagi sovliq qo'ylar, Ozodbek sovliq qo'ylari ekan firmasinin nomi. Mana bu qo'chqorchalar hammasi 2 million 300 dedingiz bir joy ekan. Bularga bozor nima deyapti, aka? Qanchani ko'rdi? 18. 1 million 800 dan so'ralayotgan ekan. Mana shu ip tushuni ushlab turib, tushuni o'tmayapti hech qaysi. Bular aqlli ekanda, ipdan o'tmaydi hech qaysi. O'rgatilgan. Donaga ham so'rayaptimi? So'rayapti. Qancha ekan? Har xil so'rayapti. Donaga qaysi birini qanchaga bermadingiz, misol uchun? Ya qo'y chiqsa. 2 million 300 ga bermayapti. Ichkaridan, kattan. Eng semizini Ha. donaga 2 million 300 ga ham berilmagan ekan. Chorva olami, aka, assalomu alaykum. Onlayn ham sotasizlarmi yo'qmi telefon qilsa? Sotiladi. Ko'pmi bulardan? Manzil qayerda? Nishon 8. Nishon 8-sovxoz. 50 ta bor bundan tashqari ham. Telefon nomer bering mana. 94lik 94lik 330 330 03 43. 03 43. Telefon qilaverasizlar, o'rtoqlar, mana shunaqa uydan turib bemalol telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. Qo'chqorlar mana shunaqa hammasi. Arig'i, eng arig'i o'zi yo'q ekan, arig'i ham o'sha. Uydagilar ham shundaymi? Bir xil? Bundan zo'r uyda. Bundan ham zo'ri. Eng kichkinasi mana shu ko'rinyapti ko'zimga. Mana yana bir partiya qo'zi qo'chqor hammasi. Qo'zi qo'chqor, ha. Nechi pul ekan, aka bu? 13 dan deyapti. Kichikroq ekan, ha, hamma. Buni oldingi ko'rsatganimizga nisbatan kichikroq, 13 dan kam bor. Orasida chuvalangan bor. O'zi ko'p chuvalangan ekan, ha? Metisda hammasi. Metis. Bozor nechidan so'rayapti? Bozor 13, 12,5. 13, 12,5. O'zi 13 deb turibsiz o'zi. 13 so'ragan bo'lsa bermaysizmi? Ulardan bir chungi yegan bir chungi. Akani bir chungi. Mana o'rtoqlar, bir partiya ona bola qo'ylar ekan hammasi. Aka, bular sotildimi ekan? Ha, qarang. Bolachalarni qaranglar. Hozir bilamiz. Sotilganmi yo'q. Nega kim ekan aka? Nima? Nechi pul ekan bular? Qanchaga? Ha, bular sotilib bo'lgan ekan, o'rtoqlar. Xabaringiz yo'q. Xabaringiz yo'q, ha? Bular sotilgan ekan hammasi. Hozir qarayotgan akalar faqat qo'yga qarayotgan akalar ekan. Egasi договор qilib sotib ketgan. Pulni sanashga ketgan hammasi. Bolalarim. Ha, bilasizmi qanchadan? Siz oldingizmi? 2 million 50 dan. Nechta? 50 ta. 50 ta 2 million 50 dan. Nechta tuqqan qo'ylar ekan? Aralash. Ikkita, uchta tuqqan qo'ylar ekan. Endiki navbat mana to'qli qo'ylarga. Hammasi to'qli, hech qaysi bir tug'gan qo'ylar yo'q bu yoqqa. Bo'g'ozmi? Tug'gan yo'q, bir marta ham chiqasiz, ha? To'qli qo'ylar. Nechi pul ekan? 18 dan. Bozor qancha qilyapti aka? Hali so'ramadim. Ha, o'rtoqlar hozir kirib ketdi, mana bu yana ketib boryapti. To'qli qo'ylar hammasi 18 dan kam bor. Hech kim so'ragan yo'q hali. Bozorga joylasha olmayapti. 8dan kam bor aka. 15 dan ketarmi so'rasa? 15dan yo'q. 16dan sotamiz. 16 dan bo'lsa ketadi hammasi. Ayting telefon nomeri. 99lik 99lik 184 184 42 13. 42 13. Manzil qayerda? Qo'y qayerdiki? G'uzormi? G'uzordiki. Hammasi bo'g'oz, a? Hammasi bo'g'oz qochgan. Necha oylik, qachonga? Oktyabr. Dekabr, yanvar. Shunday. Xudo xohlasa mana. Ketdi yana mana, ketib qolyapti. Do'stlar, shu bilan videomizni yakunlaymiz. Hammalaringizga rahmat o'tkazmasdan ko'rib borganingiz uchun. Nomerlarni ham oldik. To'qli, sovliq, qo'zi qo'chqorlar hammasi nomerlari bor. Telefon qilishlaringiz mumkin. Like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.